Assalomu alaykum begimiz biznesi qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Shu biznesni boshlamoqchi bo'lganlarga shunaqangi sert tuxum Kaliforniya tuxumchagini yetkazib beramiz. Tuxumlari juda ko'p, mana. Hozir zo'r payt. Tuxumchilar tuxum qo'yib ko'paydigan paytdir. Bahor mavsumini o'tkazib yubormasdan tezroq joy tayyorlab begomuz biznesini boshlang. Kuzgacha begomuz ishlab chiqarib daromadga kirish imkoniyati bor. Kvadratga olsangiz shunaqangi tuxumlari bilan lichinkalari bilan boradi. Tuxumni ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Peş mavsumidan foydalanib qoling. Chuvancha zichligini ko'paytirish, shu begum sohasini rivojlantirish uchun eng yaxshi fasl bahor. Mana bahor fasli birinchi oyi ham tugayapti, ikkinchi oyi yaqinlashyapti. Kech bo'lmasdan oldin bu biznesni boshlang. Barakali biznes. Ana tuxum. Bu son sanoqsiz tuxumlar bor. Har bitta tuxumdan 2 donadan chuvancha chiqqan taqdirda ham bu million chuvancha ko'payish imkoniyati bor degani. Ana tuxum. Ana chuvanchanglar. Hammasi aktiv, semirgan, belligi belbog' baylagan chuvanchaklar. Ko'payishlari, ishlashlari zo'r. 24 soat ishlab daromad keltiradi. Qiziqqanlar murojaat qilishingiz mumkin. Ulgurib qoling, chuvanchaklarimiz tugab qolmasdan siz ham begomuz biznesini boshlang. Shunaqangi sifatli zich chuvanchalar taklif qilamiz. Hammasi yetilgan belgi belbog' baylagan. Har qanaqa sir asrorini o'rgatamiz. To'g'ri agrotexnikasini o'rgatamiz.